Rossiyada migrantlar uchun medosмотр qoidalari yanada kuchaytirilyapti. Ushbu videoni oxirigacha ko'ringlar va barcha Rossiyaga kelayotgan do'stlaringizga ushbu videoni tarqatib qo'yinglar. Chunki endilikda Davlat Dumasi migrantlar uchun tibbiy ko'rik qoidalarini o'zgartiruvchi qonun loyihasini qo'llab-quvvatladi. Bu haqda Sog'liqni saqlash qo'mitasi ham Sergey Leonga ham ma'lum qilindi. Endi Rossiyaga 90 kundan ortiq vaqtga kelgan chet elliklar kirishdan keyin 30 kun ichida majburiy tibbiy ko'rikdan o'tishlari shart bo'ladi. Ilgari ularga buni amalga oshirish uchun 90 kun muddat berilgandi. Bu nima degani? Bu deganiki, sizlar rabota deb kirasizmi yoki bo'lmasam boshqa bir sabab bilan 90 kundan ortiq qolasizmi? Misol uchun 1 oydan keyin ham, 1,5 oydan keyin ham 3-oyga qarab ham medosмотрdan o'tish mumkin edi. Endi Rossiyaga kirib kelganingizdan keyin 90 kunmi, 90 kundan ortiq qolasizmi? Обязательно medkomissiyadan o'tishingiz shart. Tekshiruv natijalari haqidagi ma'lumotlar Sog'liqni saqlash tizimiga, shuningdek Ichki ishlar vazirligi va Rospotrebnadzorga yuboriladi. Agar muhojirlar xavfli yuqumli kasalliklarni aniqlasa, u Rossiyadan deportatsiya qilinadi. Tibbiy ma'lumotlarni soxtalashtirganligi uchun esa mabodo qaytadan topshirsa, soxta hujjat bilan 8 yilgacha qamoq jazosi ham berilishi mumkin ekan. Shuningdek, 28-yanvardan boshlab Ichki ishlar vazirligi va ta'lim to'g'risidagi axborot almashinishning yangi tartibi kuchga kirdi. Endi agentliklar ko'pchilikda farzandlari Rossiyada o'qisa agar o'qituvchilari pasportlarini so'ragan bo'lsa kerak, ota-onalarni qaytadan o'sha maktab, kollej o'qiyotgan chet el fuqarolarining farzandlari haqida muntazam ma'lumot almashib turish kerak. Maktab, kollej, bog'cha, institut, universitet bo'ladimi? Har doim ma'lumot almashib turish kerak bo'ladi. Xullas, mana shunaqa medkomissiya to'g'risida tushundingizlar degan umiddaman. Rossiyaga kirib kelgandan keyin bundan buyog'iga 2-oyga, 3-oyga xuddi 2025-yildaqa keyinroq medkomissiyadan o'taman degan narsa yo'q. Kirib kelganingizdan keyin 30 kun ichida medkomissiya qog'ozini qo'lingizga olishingiz kerak. Bo'lmasam, birinchidan patentga podacha qilganingiz uchun, qilishga ulgurmaganingiz uchun, mabodo ulgurmasangiz bir jarima, medkomissiyadan o'tmaganingiz uchun 1 oy ichida yana bir jarimalarga asos bo'lishi mumkin. Shuning uchun ushbu video foydali bo'ldi deb o'ylayman, ayniqsa Rossiyada endi kelayotgan do'stlar va Rossiyada endi kelganlarga ushbu videoni podelitsiya qilib qo'yinglar. Salomat bo'linglar, yaxshi videolarda yangiliklar bilan sizlar bilan yana ogohlantirib, albatta aytib o'taman. Obuna bo'lish istaringizdan chiqmasdan kommentariyada yozib qo'yinglar. Bu naqadar murakkablashib borayotgan tizim bo'lyapti bizni musofirlar Rossiyaga kelib ishlayotgani uchun. Mahayron.